Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va chorva ishqibozlari va YouTube ishqibozlari. Akalar, mana bugun biz o'zimizni xonadonimizga mana bunaqa semiz qora qo'chqorlardan keldi. Videoni boshida aytib o'tamiz. Videolarimizga layk bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xohlasa, bugun chiroyli qilib mana shu 4 dona, keyin ikkita yana qo'zisi bor, chiqarib video, chiroyli qilib video qilib berishga harakat qilaman. Videoni boshida aytib o'taman. Kanalimizni tasodifan kuzatyapti turgan akalarimiz obuna bo'lib qo'yishini so'rab qolamiz. Bugun hafta kuniga payshanba, 10 aprel. Hammalaringga kun xayrli bo'lsin. Men video съёмка larimni boshlayman. Mana. Qurbonlikka boqaman, menga tayyor bo'lish kerak degan akalarimizga mana semiz varianti, ikki tish. Tishi chiqqan, mashinasini ikki tish. Mana bunisi endi ikki tishdan to'rtinchisiga chiqaryapti ekan. Mana bunisi ikki tish. Qo'ylarni mana quloqlarini ko'rib olaverasizlar mana. Qulog'i butun so'ragan akalarimizga mana. Qulog'i butunidan. Mana hammasini qulog'i butun. 4 dona butun quloqlari, mana tishlari. Ikki tish. Mana shunisi qo'zi. Qolgan hammasi ikki tish. Uzoq boqmayman, qurbonlikqacha boqaman degan akalarimizga mana qo'chqorlarni bo'y-basti, semizligi, eti, holati oldilaridan ko'ringlar. Oldilaridan. To'rovi ham qora. Go'zalidan. Yukiga ham to'g'ri kelaveradi semiz qo'chqor bilan. Hop. Mana bunisi qo'zi. Mana shu uzuni qo'zi. Dumbalik. Mana. Qo'zi, kallaboshlari. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, mana shunisi 83 chiqdi. O'rtadagi ikkitasi 85, narigisi, birinchidagi 83. Qo'ylar, xudo xohlasa, yeb ichishlari zo'r, sinovdan o'tdi. Qo'chqorlar hammasini qulog'i butun. Hammasini so'raganlarga tavsiya qilib qolaman. Qurbonlikka tayyor bo'ladi. Mana holatini, tayyor juni olingan, mana belini ko'rib turibsizlar, semizligini. Qo'yga qo'shaman desa ham bo'laveradi. Shu Qashqadaryoniki, shu ikkita donasi. Qashqadaryo, mana shu, mana bu ikkovi o'zimizni qo'ylardan, shu yerdan, bozorlardan olingan. Mana bu ikkovi lekin Qashqadaryo. Dushanba kuni yetib keldi. Dumbalari tikka holatda. Yorma, chiroyli dumbalar. Puliga keladigan bo'lsak, pulini chiroyli qilib qo'yib beraman. Hammasini olganga 6 milliondan kami bor. Yakka so'raganga, misol, yakka so'rashsa, mana eng semizi. Yakka so'raganga mana biz shakt ikki tishni ber desalaring, yenini ko'rib turibsizlar semizligini. Yonida juni yo'q. Yakka so'raganga 6 million 300 ming kami bor. 6 million 200 ming. Yakkaga 6 dan kami bor. Xo'p, so'raganga 6 milliondan xayri bor. Samarqandgacha доставка qilib beraman. Qo'ylarni hammasi zo'r. Quloq boshi deganga mana quloqlari butun. Biz endi anchadan beri video qo'ymayapman. O'zimni qo'ramga kelgan qo'ylarni qo'yib, chiroyli qilib mana qo'yib berishga harakat qilaman. Mana qo'chqorni ko'ringlar. Qo'zisi. Mayli, ketdi unisi. Hozir bularni ham qo'yib berib ko'rsataman. Mana qo'chqorlar. Holat. Narigi ikki donasi endi chiqadi. Bular qo'zi hali. Bular qo'zi. 3 yoshga kelgan qo'zi. Mana ikkinchisi. Mana shu ikki dona qoldi bu qo'zilardan. Bularni olib chiqib ko'rsatib bo'lmadi. Uchinchi chorsulik qilyapti. Qochyapti taxtamaga. Bular bo'yi 80 dan o'lchab olishaveradi. Bo'yi 80. Puli yengil bo'ladi. 8 million 600 mingga beraman. 9 million narxi aytiladi. 8 million 600 mingga Samarqandgacha доставка sini qilib beraman. Narigilarni hozir qo'rada turgan holatini ko'rsataman. Mana to'rovi urushmaydi. Bitta qo'ra, mana hammasi bir qo'ra. Mana bular semiz variantlar. Videolarim yoqqan bo'lsa, layk bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, bundan ham yaxshilarni chiqarishga harakat qilaman. Videoni shayda tugatib, hammalaringga sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Endi hashaklarni solib qaraymiz. Videoni tagiga nomerimni qo'yaman, telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Yoqsa.